Татуировка мода дама. Ғарб давлатларида мода бўлиши мумкин, лекин бизнинг давлатларда татуировка қилинган баданга меъёрдан кўп ташалган эркакми, аёлми ғалати кўзлар билан қаралади. Бир томондан тўғри ҳам. Баданга озор етказиш. Баданга расм чизиш. Эса деб ўздан отно ясавами, ўздан kimlandir yasavami, sizlar ham kosmetologlar ham tatuajlar qilasizlar-ku, rastushovkalar qilasizlar-ku deb aytishlar mumkin. Da, bor shunaqa kollegalaringiz ham tatuirovka rastushovka qilish. Bu bilan men kollegalarim rastushovkasi qilish niyatim yo'q, lekin men o'zim qilmayman. Bilsam ham qilmayman protsedurani. Badanga rasmlar chizish, tatu, tatuirovka rastushovkalar qilish mumkin emas. Degan holatlarni juda ham ko'p eshitganman, ko'p o'qiganman. Xullas, tatularni ketqizish. Ko'pchilik o'zi yoshligidagi sho'xliklar bilan xayrlashgani kelishyapti. Mani oldimga kollegalarim oldiga da yoshlik qilib bir tali rasmlar chizib qo'ygan ekanmiz, bir tali yozuvlar yozib tashlagan ekanmiz. Uzi katta bo'ldik, vaqt o'tdi, uzi tushunib yetdik. Moda-moda ekan deb modadan ketidan yugurib yurdik. Endi bu tatular bilan xayrlashishim kerak degan patentni ko'p uchmoqda. Shuni istagan shukr yetib borganiga. To'g'ri, endi g'arbda qanaqadir zo'r bo'lib qaralishi mumkin tatuga, lekin bizani narsa emas-da baribu narsa. Qoshdagi rastushovka tatusini o'chirib tashlashyapti. Badandagi tatuirovkalarni o'chirib tashlab keyin borishyapti. Bir tomondan qanaqadir xursandmiz. Lekin bitta narsani aytaman, bittada bu tatuirovkalar mendan ketqiza olmayman. Mendan oddiysi ham, mendan zo'ri ham ketqiza olmaydi. Bunaqa paytda kurs qilinadi, udalini tatuaj tatuirovkalarni lazerlar yordamida udalik chiqib berib olamiz, lekin og'riqli jarayon. Tavsiya qilmayman. Men sayda kosmetolog, kosmetolog sifatida sizlarga tatuirovka tatularni o'chirib tashlashni maslahat bergan bo'lardim. Menga emas, din bo'yicha gapirish, tatishlarga qaraganda din bo'yicha bu narsa mumkin emas degan holat deb eshitganman.